Kelajak egalari bo'lmoq yoshlar ta'lim tarbiyasi jamiyatimizda muhim ahamiyat kasb etadi. Ularning bilimli va ayni paytda sog'lom bo'lib voyaga yetishlari uchun davlat tomonidan kerakli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan ijtimoiy obyektlar qurilib, to'garaklar tashkil qilinib, yigit-qizlar jalb qilinmoqda. Yuqori Chirchiq tumanida ham bolalarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, bilim olish bilan birgalikda sport bilan ham muntazam shug'ullanishlari uchun barcha imkoniyatlarga ega bo'lgan yangi kurash hamda gimnastika zali foydalanishga topshirildi. Hozir shu haqda. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida bir nechta ijtimoiy soha obyektlarining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bolalarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, sport bilan muntazam shug'ullanishlar uchun kurash hamda gimnastika zali foydalanishga topshirildi. Bu o'z navbatida tumandagi bolalar va o'smirlar sport maktabi tasarrufida to'garaklar faoliyatini yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Foydalanishga topshirilgan ushbu obyekt o'rni qarovsiz va talabga javob bermaydigan darajada bo'lgan. Bugun esa qaytadan ta'mirlanib, 1 milliard 400 million so'm miqdordagi mablag' asosida zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgan sport zalida belbog'li kurash, yunon-rum kurashi hamda badiiy gimnastika bilan shug'ullanishlari uchun katta imkoniyatlarni taqdim etdi. Bunday muhtasham sport majmualarimiz nafaqat respublikamizda, balki mana bizning Yuqori Chirchiq tumanimizda ham barpo etildi. Bu shunday dalolat beradiki, Yuqori Chirchiq yoshlari ertaga kelajakda O'zbekiston Respublikasini, uni nufuzini jahon arenalariga olib chiqishlarida, jahon arenalarida yurtimiz bayrog'ini yanada yuksaklarga ko'tarishlariga asosiy sababchi bo'lib qoladilar. Tumanning bolalar va o'smirlar sport maktabi qoshidagi markaziy o'yingoh ham ilgari qarovsiz holatda edi. Bugungi kunda qayta rekonstruksiya qilinib, barcha imkoniyatlar va sharoitlar yaratildi. Futbol maydonchasi, workout, voleybol, basketbol, taekvondo va dzyudo kabi to'garaklarga qatnovchi sportchilar uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Binoning o'zi esa yangicha zamonaviy qiyofada barpo qilindi. Yoshlarimiz uchun barcha sharoitlarimiz mavjud. Ya'ni hozir prezidentimiz topshiriqlariga asosan 4-apreldan boshlab bizlarda 5 tashabbus olimpiadasi start berildi. Ya'ni ularda 8 ta tadbir yo'nalishidan birinchisi yoshlar ovozi, ikkinchisi esa sport tadbirlari edi. Biz tumanni bosqichini qayerda o'tkazamiz degan savolni o'zimizga shu yilning boshidan berib keldik. Hozir mana stadionimiz ochildi. Yoshlar bizning bunyodkor kelajagimiz, yoshlar bizning kelajagimiz. Nima desam, buyuk bir kelajakni barpo etish uchun bizlarda tumanimizda, Yuqori Chirchiq tumanimizda hamma shart-sharoitlarimiz mavjud. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 26-martdagi ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda tumanning Sultonrobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida ma'naviyat va ma'rifat maskani bunyod etildi. Jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning ruhi va joni ma'naviyatdir. Bizni tumanimiz ko'p millatli aholi istiqomat qiladi. Ana shu qozoq millati, koreys millati vakillariga ham alohida javonlar ajratilgan. Bunda nima demoqchiman? Yoshlarni milliy qadriyatlar ruhida, ana shu ko'p millatli xalqlar do'stligini birdamlikda yashashlik kerakligini. O'zi ma'naviyatning ham asosi shunda: mehr, muruvvat va har bir insonga hurmat bilan munosabatda bo'lishlikka o'rgatadi. Maskanlarni bunyod etilishining asosiy sababi yoshlarni bo'sh vaqtlaridan samarali foydalanish. Ma'naviyat va ma'rifat maskandagi e'tiborga molik jihati shundaki, bu yerda kutubxona, yosh qalamkashlar to'garagi xonasi, raqs xonasi, folklor xona, kichik faollar zali va 300 o'rinli tomosha zali mavjud bo'lib, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Qolaversa, tumandagi Qo'rsoy mahalla fuqarolar yig'inida ham madaniyat uyi foydalanishga topshirildi. Hamda Obodon mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi aholiga qulayliklar yaratish maqsadida tibbiyot punkti ham foydalanishga topshirildi. Mazkur obyektlar aholi farovonligini ta'minlash, tumanning iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, ma'rifiy salohiyatini yuksaltirishiga xizmat qiladi.